Qani, marhamat. Marhamat. Yaxshimsizlar, mayirlar, sizlarni qarshi olamiz. Qandaqaroq turdinglar ekan, uchinglar? Yaxshimi? Yaxshi. Jiddiylashyotamsizlar? Yo'q. Voy, faqat jiddiylashmanglar. Bu yerda Javdat bor emasmi? Men Endi sizlarni ichib yetadi. Ha. Buldu mayirlarimiz oldi bilan o'zinglarni bir tanishtirib o'tgan bo'lsanglar. Salom, hurmatli ustozlar, ko'rarman do'stlar, shafqat xayrli bo'lsin. Men Qashqadaryodan kelgan Mayir Muhammad Damzug'liman. Hammanglarga o'qib salom. Qarshi olamiz. Qarshi olamiz, xush keldingiz. Salom ustozlar, televizor oldidagi ko'rarman do'stlar, korxonchilar. Men Qashqadaryodan Mehmet Tursun Niyaz. Qarshi olamiz. Qarshi olamiz. Salom ustozlar, salom ihroadi ko'ramanlar, salom korxonchi ustozlar. Aqsu Ushturpandan, Mehmet Abduqodirdan hammanglarga salom va oliy ehtirom. Qarshi olamiz. Qarshi olamiz. Javdat, bilamsiz, bizning shu mayirlarimizning mushundaq tortinchoqliqidimi-chu bir hikmat bor. Chunki bular oqisatli turdi emasmi? Gerçi biz odatda bularning tamoqlarini shundaq maqtab yeginimiz bilan odatda bularni uchirta olmaymiz, shundaq bu. Agar mushundaq bir fursat bo'lmagan bo'lsa, mushundaq bir oshpaz ustam talan saknisi bo'lmagan bo'lsa, balkim biz mushundaq dangliq bizning yaxshi bo'lgan oshpazlarimizni, ustamlarimizni ko'rmagan bo'lardi. Oshxonaga kirib tomoq yeymiz, kimligini uqmaymiz-ku. Shu. Palonchi naqsh etib to'pstanchi etot o'ynabdi desak, ko'rimiz, ularni bilimizda. Shunga bu pardaqistik qahramonlar bo'ladi. Yana bir ishni his qildingizmi? Nima ishni? Siz topa olsangiz bo'ldimi shu? Katta taomdan o'zim bir mehmon qilaman zot. Itob tepishmoq qo'y, ya'nimi? Yo'q, meshadik bo'layotgan ish. 3 yil mayirnasiz Mehmetga deyman. To'g'ri. Oy, Mehmet ustam. Mehmet ustam. Mehmet ustam. Endi qiynalmaydigan bo'ldingiz. Mehmet desangiz biroqlar. Lekin endi sal turib nomerni e'lon qilgan vaqtda cho'ng Mehmet ustam, o'tir Mehmet ustam, kichik Mehmet ustam deb e'lon qilamdik. Bularni tizib chiqqan odamni yomonroq gazadi rasil. Olminlik bunda qarab baqqaldek tizib chiqib Mehmet, cho'ng Mehmet, kichik Mehmet, bunda Mehmet olabdi deb yerda. Ona xos oldi bilan shu cho'ng Mehmet ustam bilan bir tanishib o'taylik. Ha, bo'ldi. Mehmet ustam, siz qanday qilib mushkasini tanlab qolgan? Ham buni deb kelsa kelib chiq. Oshpazlik qiziqma. Ham qo'sqim amroq. Shunga shu kesni tanlagan. Sizlar qo'saqqa amroq bo'lsa, to'g'risiga yo'g'inadi deysiz. Ustiga qarab yo'g'inab ketibsiz-da. Odamning bo'yiga tortadigan tomoqlarni gapiradi. Bo'ladi, hozir o'zingizning kasbini quvvatqili qanchalik vaqt bo'ldi? 98 ichigan dedim. 98-yildan boshlab o'rgangan, shundaqmi? Voy, unda bo'lsa 20 yildami eshib qopdi. Shundoq. Ha. Unda o'tiranchi Mehmet. Siz mana oshpazlik kasbiga qanday qiziqib qolgan? Men bu oshpazlik kasbi qiziqishda bir akam bo'lgan, bultur tugab ketdi. Shu men shoferlik kasbini tanlayman desam, yo'q, sen oshpazlik kasbini tanlaysan, shu yaxshi kelsa deb meni shu Qashqadaryoga o'qitib, shuni bilan oshpaz bo'lib qoldim. Ondan so'ng akangiz nima kasb bilan shug'ullangan? O'zim oshpaz bo'lganmi yo? Akam dellik ishlaydi. Lekin o'zing mush kasbga qiziqdi ekan, shundaqmi? Qiziqadigan bo'lg'achqa cho'qim inim bir usta oshpaz bo'lib chiqqan bo'lsa deydigan shu arzu umidlari bo'ladi ekan. Akam yengam boshlab, shu o'rganam deb shuni xonalarni bir kirishib ketib o'rgangan. Hozirgacha izchil tirishib qilyapman endi. Hozir qayerda ishlayapsiz? Qashqadaryoda. Bo'ldi, ustam, sizni qarshi olamiz. Eng kichik Mehmet. Siz qanday qiziqib qolgan? Men maktab o'qib yaxshi o'qigan, lekin ota-onam misol yashinib qolganlikdan dadam harbiy mening. Harbiylikka qiziqdim dastlabda. Men yashinib qoldik, bizlarning oramizda xabar berib turgan edi. Ma'qul deb shundan o'zimcha oshpazlik kasbini tanladim. Ham bir ustam bilan o'zimning ochisining yo'ldoshi oshpazda. Shu yerga berib, ayna qilish jarayonida texnik kirishib ketdim. Bundan keyingi mushu ishlaringizga yana utuq tilaymiz. Programmamızda neticeye erişken mahirlarını Şinjan Aşpaz Ustam Yemek İçmek Başkuru Çeklik Şirketi kattı mukapatlarla mukapatlaydı. Birinci derecelik mukafat 100 milyon nakbul, ikinci derecelik mukafat 50 milyon nakbul, üçüncü derecelik mukafat 30 milyon nakbul. Buldu yuqorqi 3 Mehmet bilan qisqini tanishib o'tdik. Endi bağlığışlarımızdan biri bo'lgan Luqman ustozni mushu musobaqa qoidasini tushuntirib berishga taklif qilamiz. Marhamat. Unda bo'lgan bo'lsa, mayirlarimiz meşgulot maydoniga berishdan burun o'zininki yetakchi ham nazoratchi ustozlarini tanlab chiqdi. Buni qanday tanlaydi degan vaqtida har bir mayir chek tortish orqali o'zininki
nazoratchi ustozlarni vujudga keltirdi. Tayyorlanib bitdimi? Tayyorliqlar bitdimi? Bo'ldi, unda bo'lsa sahnimizga Nazifa ko'z keltirilsin. Marhamat. Ha, qani mayirlar, ta'linglarni sinab ko'ringlar. Kimning ismi chiqsa shu isminglarni yo'tkib oldigan bo'ldinglar, ichidinglar bo'lmasa. Almashtirib qo'ydik-ku. Qani Cho'ng Mehmet ustamninki nazoratchi ustozi İbrahimcan ustama. O'tiranchi Mehmet ustamning-chi? Osmanjon. Osmanjon ustam. Sizning-chi? Musaja ustam. Musaja ustamki. Bo'ldi do'stlarga omad putuq yor olsun. Tayyorlanib bitgan bo'lsa, oshxonamiz sizlar uchun. O'ng'a burlinglar Mehmetlarim, mang'aylig'ida bo'lsa. Katta. Yaxshi bizlar korxonchi ustozlar, ko'rurmanlar, baholug'uchilar haqqasinglarning oltindan omon bo'lsin. O'zim Aqsu Ishtulpadan kelgan Mehmet Abduqodir bo'laman. O'zimning oshpazlik jihatdagi talantini namoyon qildirish uchun mush talant sahnasiga keldim. Qag'irdim shahrida ko'rishaylik. Oshpaz ustam talant sahnasi programmasi yemek-içmek musobaqa shaklini olgan programma bo'lib, Şinjandagi tunji qitimliq oshpazlik turidagi universal san'at programmasi hisoblanadi. Programmamiz Jonghua yemek-içmek madaniyatini avj oldirib, Şinjangning nozil ne'matlarini tonishtirishni bosh tema qilgan. Har millat yemek-içmek ustalari va yemek-içmek havaskorlariga o'zaro fikr almashtirib, o'zgacha esil ta'mdan tang bahramon bo'lish sahnasi hozirlab berishni maqsad qilgan aktiv energiyalik programma. Şinjang ichidagi qadimiy taomlarni qezib chiqish, yurtimizning yemek-içmek madaniyatiga to'hfa qo'shish asosida alohida ta'sis qilingan oshpaz ustam talant sahnasiga mohir tizimlash boshlandi. Ekran orqali urug' tuqqan do'st birodar, shundaqla tomoshabinlarga mahoratingizni namoyon qiling. Her birimizning tam tuyg'usida bir yangilik bor. Mana ko'rman do'stlar, bizning Mehmetjon Abduqodir mayirimizning bizga tayyorlagan polosi tayyor bo'libdi. Bu pologa qanday ism qo'ydingiz? Bu tavuz temlik polo, endi tavuz polo deb ism qo'ydim. Tavuz polo deb. Etilishida tavuz aralashtirdinglarmi yo cho'rsik tizg'ashqa shunday bir? Ya buning ichidan tavuz tam bilan etdim buni. Tavuz tam bilanmi? Voy, tavuz tam bilan etdim deydi. Meva tamlik polo ekanda bu. Meni bilan Nadira, ha? Shundaymi, bu poloni atkicha balkim xil vaqt ketdi, lekin o'sha bezakchilikni qilish uchun yaqcan xil vaqt ishlatdingiz-ku deyman. Ashunday. Endi bu poloni tavuz tamli qilib etibdi. Poloni hamda biz mundaqla qarabli polo deb his qilamiz-ku. Qolganini mana shu ustozlar bir yeb, shu tavuz tammi yo polo tammi. Bu polocu menimcha bek yaxshi etilibdi. Ma tavuz aralashtirilgan polo kishiga issiq kelmaydi. Shundaqmi? Bo'ldi. Bo'ldi, unda bo'lsam shu baholug'ishlarimizning ichidagi qaynayotgan haroratni bir paslatib qo'ygandik pologa. Ashta qilaylik. Oldi bilan bizningki hurmatli Yunus ustam shu pologa bir ig'iz tegib baqqan bo'lsa.
Nimmaydı ettiniz? Şahta maylar deb. Ay şahtan maylarda. Turgun külvatamda edi oturup. Bu da musabıqada ninjilikka erishib qolsangiz, mana qo'shnilardan kesma cho'plarda bir tamoq aytasiz, ha? Bo'ldi, rahmat. Pololarla alimizdeymə? Maşah tamamının maylarının ki direktörü özü bir yap baxsın, hə mən? Har birimizning tam tuyg'usida bir yangilik bor. Ha, Cevdet. Agar sizga mushunaq bir yangi chiqarib polo etib yiqing, o'zingiz birini ijod qiling desiz, haqiqatan atgancha aytamdek polo etisiz deyman. Atgancha aytamdek etadi. Men bir yerim musharini qamlashtiraman, cho'nglarning quloqchinlarini ichiga salam debkin deb asir. Ash poloni atganchaning ichiga chilabli qo'yasizmi deyman. To'plarga qaymoqlarni chechib, ha? Ha, haqiqatan men bo'libmi bek go'zal chiqibdi. Shundaq. Siz qanaqa qilib mushu tavuzdan polo etishni o'ylab qoldingiz? Bu masalan buningda jiqadam sho'rpining suyini chiqarib yedi. Ba'zi o'xshamagan sabzning shu o'xshamaydi emasmi tavuzlarni ta'mi. O'zimchalik tavuz siz degandek abay tavuz so'g'uq bo'lgandan keyin men issiq bo'lib ishtik issiq keldi. Chop atingiz nashtig'im toz yaxshi bo'lmaydi. Aralashib kelgan vaqtda odamning ko'ngliga tegmaydi, issiq kelmaydi. Shundaq tavuz so'q o'g'ashqa, ma tomoq bilan aralashib kishining ishtahini ochidi. Mo'tidil bo'ldi. Kelmaydi, mo'tidil bo'ldi shunaqo. O'yingiz shundan yaxshi bo'ldi. Endi sizning mushu o'yingizni mushu kashf qilgan tavuz poloringiz bizniki mushu bog'liqlarimizniki mayilga erishalamdi yo'q javobini sal turib bilamiz. Ana sal aram etsangiz biz yana bir Muhammad desaklingizga taklif qilamiz. Qani marhamat. Sizlar iqrodidagi ko'ringanlar, ustozlar, korxonchilar, hammalarning mush vaqt xayrli bo'lsin. Men Qashqardan Mehmet Niyaz Mayir. Men Şinjan oshpazlik talant sanasiga o'zimniki oshpazlik yo'lini joriy qildirgan keldim. Seni ko'rishaylar. Oshpaz ustam talant sahnasi programmasi yemek-içmek musobaqa shaklini olgan programma bo'lib, Şinjandagi tunji qitimliq oshpazlik turidagi universal san'at programmasi hisoblanadi. Programmamiz Jonghua yemek-içmek madaniyatini avj oldirib, Şinjanning nozik ne'matlarini tonishtirishni bosh tema qilgan. Har millat yemek-içmek ustalari va yemek-içmek havaskorlariga o'zaro fikr almashtirib, o'zgacha esil ta'mdan tang bahramon bo'lish sahnasi hozirlab berishni maqsad qilgan aktiv energiyalik programma. Şinjan ichidagi qadimiy taomlarni qezib chiqish, yurtimizning yemek-içmek madaniyatiga to'hfa qo'shish asosida alohida ta'sis qilingan oshpaz ustam talant sahnasiga mohir tizimlash boshlandi. Ekran orqali urug' tuqqan do'st birodar, shundaqla tomoshabinlarga mahoratingizni namoyon qiling. Har birimizning tam tuyg'usida bir yangilik bor. Көрмен достlar, Mehmet Tursun ustamning bizga tayyorlagan qo'rimizmi tayyor bo'pti. Unda o'zi bu qo'rmaga nima deb ism qo'ydingiz? Bu tomoqni kavochi ta'mli yeshil cho'p deb ataymiz. Qarsam bu cho'pmi yoki sayko'ktatmi ustidagi? Ustidagi say. Rangi o'xshashli turdi deyman, yeshil cho'p o'xshamamdi. Cho'qsa tegilsa yeshil cho'p. Ha, yeshil cho'p aqchan shu sayning suyu bilan jug'agan xamirni qilgan cho'p. Ha, palak usuli jug'agan. Ma unda olsa o'zingiz yaydingizmi xamirni? O'zim yeyib, o'zim. Oshpaz bo'lgandan keyin o'z yeyib, o'z qilmamdi. Endi men demoqchiman, men oldirash yo'q qolgan vaqtida mana shu qo'shnilardan kesma cho'plarni ishlasa bo'lamdikin deyman. Umi bir yaxshi amallar. Amalga.
Bo'ldi, unda bo'lsa, tamog'ingizning ta'mi qanday bo'ldi ekan? Oldi bilan bizningki shu hurmatlik ozuqshunos Yunus ustam bir tetib baqsinmi? Qani, marhamat. Ama çok kökken bu. Endi his qildingizmi? Tek lazım ekan deb yana. Yak bek isil chiqiribsiz tomoqni. Xemirning ko'kini bugun ko'rishim. Achchiq narsa. Tursun ustam. Bayan siz mush tamoqni kebab için tamlik çöp dediniz ha? Ha, yeşil çöp. Yeşil çöp. Ondan sonra bu çöp çoğun adamlarni tını qo'riydigan bir xil holatdagi çöp deyman ha. Ha, şu aletde Hozir mushadan o'tgan vaqtinglarda o'zing ketding, yeding ketmidi deb turib qoldim. Bir xil firaqliq chiqibdimi? Bek o'xshagandek qiladi. Adat qizlarmi shunaq ma'lanaslarni yaxshi ko'rdi-ku. Ma'na çıkıyor desem ergilen tetiyama qabzida boşlaq chiqadi. Yaxshi o'xshagan chiroy. Qo'shlardan cho'kma. Turatma cho'kida. Bu çöpning tozimi jiq etibsiz. Qaraganda yili sahnadan tushgan chaqdami shu rejissorlarimiz bilan o'tirib bir bizmi eg'iz tegib baqsaq bo'ldi ekan. Biz bir eg'iz tegsak bo'ldi ekan. Bek yengillik ekan. Ma xemirni bundaq palakning suyida jug'adim dedi-chu. Shundoq bak quvvatli bo'ldi. Unda bo'lsa, uning buning suyida bir xemir jug'urib baqsaq bo'ldi ekan. Bo'ldi, rahmat Mehmet Tursun ustam. Unda bo'lsa biz bugungi 3-mayirimizni sahnamizga taklif qilamiz. Qani marhamat. Siz pastda aram etsangiz bo'ldi. Salam ekran oldidagi ko'rarmanlar, baliq ustozlar. Men Qashqardan kelgan Muhammad Damzin o'tliq salam. Sahnada ko'rishaylik. Oshpaz ustam talant sahnasi programmasi yemak-ichmak musobaqa shaklini olgan programma bo'lib, Şinjandagi tunji qitimliq oshpazlik turidagi universal san'at programmasi hisoblanadi. Programmamiz Jonghua yemak-ichmak madaniyatini avj oldirib, Şinjanning nozim ne'matlarini tonishtirishni bosh tema qilgan. Har millat yemak-ichmak ustalari va yemak-ichmak havaskorlariga o'zaro fikr almashtirib, o'zgacha esil ta'mdan tang bahramand bo'lish sahnasi hozirlab berishni maqsad qilgan aktiv energiyalik programma. Şinjan ishidagi qadimiy taomlarni qezib chiqish, yurtimizning yemak-ichmak madaniyatiga tuhfa qo'shish asosida alohida ta'sis qilingan oshpaz ustam talant sahnasiga mohir tizimlash boshlandi. Ekran orqali urug' tuqqan do'st birodar, shundaqla tomoshabinlarga mahoratingizni namoyon qiling. Bugün bizning 3-numorliq mayirimiz Mehmetcan Hamzi ustamninki bizga tayyorlagan taomi tayyorlabdi. Unda xos oldi bilan mushu taomga biz hurmatli Yunus ustamni tetib chiqib taklif qilamiz. Ha, bo'ldi. Tomoqniki ismi nima bo'lib ketdi ustam? Yang qildigan. Ismanimi? Zimasi yangorin. Jima süphi yang yaukenda. Ben turmanlarni ilqi yangaqda yo uningda buningda qilganini ko'rib yiqibdikman. Börekda qilgan turmanni tunji qatim anglashim. Tizlishi yaxshi chiqibdi. Shu ta'mi qandaq ekan uqmidiqda. Ta'mini men hozir yeb deb birman sizga. Uyga mehmon chaqirgan vaqtlarda Nadira jo'ziga tizdiganga bek chiroyli sifatli chiqdi ekan. Shundoq ha? Biz
Bizga bu sahne turib nurg'un isil tamoqlarni ko'zdan kechirib bo'ldik. Ham ig'iz tegib baqdik. Shu hozir ko'zimiz xili mundaq bir to'qib qoldi ya. Ershad efendim gap deb turmas hozir bizga. Bağlıqçılarımızın çıray ifadesiga qarab baqdingizmi? Tamaq Sapsip baqdingizmi? Ishimni ko'taramadim. ha? Yemishga xijilibmi yoki oduqmi? Oduqmang. Oduqsangiz tamog'ingiz yaxshimay qoladi. Men bir tal yap baqay. Aranlı tursiz ha? O'xshabdimi? Voy bek o'xshab. Endi qadingizni tik tutsangiz bo'ldi. Uni da onda bo'lsa buni baho berdikin sal turib bilamiz. Onda bo'lsa bizning yana qolgan ikki mayrimizning sahnamizga taklif qilamiz. Marhamat. Har birimizning tam tuyg'usida bir yangilik bor. Bulda endi bugungi o'zinglarning ifodasiga mamnun bo'latamsizlar. Bo'latmiz. Bulda sizlarga g'ayrat, shijoat yorusini. Onda bo'lsa biz bağlıqçılarımızdaki bir taklif fikirlerini anlab baqaylik. Oldi bilan biz takliflik mehmonimiz 国家2级厨师高级考评员新疆烹饪大师俱乐部会长王君玲老师为我们3位选手进行点评。我们先说一下1号这个西瓜抓饭啊，这个菜做得很好，不管从营养搭配上啊，唯一不足的地方就是这个米饭的米啊，米不太好啊。其他从你的想法呀，方方面面都挺好，火候掌握的也挺好啊。我下面说一下2号，2号这个菜啊，从营养搭配来说，非常棒，就是菜吧，如果用小的盛器来装，因为前期可能放的时间有点长了，面这个东西放时间长，从口感上，不管从口感上还是味道上，它一凉以后肯定就不一样了啊，这就会拉你的分数啊。再说一下这个3号的芝麻脆皮羊腰啊，这个羊腰呢，羊腰我的建议啊，按照我的理解来说，羊腰它应该是因为它的膻味啊，方方面面它味道比较重，本身原材料的味道比较重，我建议你做的时候，原料下味的时候，一定要口味要重一点。这个味道太清淡以后，它压不了原料本身的那种羊腰嘛，它肯定有它的特殊的味道啊。再一个就是炸制的时候，这个火候啊，火候还不够啊，就这么多吧啊。好，谢谢王老师的点评。Endi biz bağlıqçılarımızdan biri olan Bahargül Hanım'ni söz qilib berishga taklif qilamiz. Birinci numurluq ustamның açıqan polosi təmi şundaq yaxşı olubdu. Şu ozuqluq cəhətdimi masajtırıb özüge xas bir demiz ba. Amma bir qarğan çağda anыңılıqı bizeş bek köpeyip ketken. Polo bek gevrilenmegen. Manınğa diqqat qıvasa. Andın şu bizeş jarayanda çoqum rəngni. Polonun rəngi aq bolğanken onunğa kökarak, kızlarak degендek aşındaq kök tatlar bağı şu arqılıq masaj tursaq texmi yaxşı oladı. Məsələn, polo ısıq, mixutav, soğaq, işkisini masaj tursaq mı bulayver o da tavuz qızıl degендek rəngi çıraylıq çıxıdı. İkinci numurluq mayırımızın açıqını ma o bu sevilen adıcıqırıp onu rengini ondan qıptı. Bunun mu şu rengini maslaştırış eti alay dikkat qıvasa. Çöpnün özü kökrəng, töpüge qorğan seymi yana kökrəng. Çoxum çöp, töpüdeki sey köktat kök olsa, çoxum çöp ne biz sevzin suyu bilen jığılsaq mı serıq buludu, yani başqa qızıl qığılım buldu. A kök olğanken töpüdeki seyinin rengiga bek dikkat qılaylı. Masalda ani. Təmi yaxşı olubdu. Ama 3-cü mayırımız şu böreknin içqini börek türməlkən, böreknin adəti birimiz səl purğuva börek. Şunun üçün bəz durdumanlı arqılıq anığa börekdiki pıraqını azaraq bir besip kesse. Onun mu yana rəngni maslaşır yana azaraq məsələ var. Həmməsini köküb getdi qalısam azaraq mında be. Şunun diqqat qıvası. Umum cəhətdən yaxşı. Müş cəhətdən bir izinib baxsanlar. Rahmat. Rahmat.
Unda olsa hürmetlik Yunus Malım'nınki bağısını anlap etken bolsak. Birinci numaralık Tavus polosының bu xil polonun taqsiga usulida ham yemekliklar bilan pishqiq yemekliklarning chegarasini ayirishga har holda tirishchilik ko'rsatgan bezaklar o'l mevalarni tarkib topgan har holda yaxshi bir taraf qilingan. Ikkinchi numaralık kavavchin tamli kechil cho'p insonlarning ba'zi oziqlik moddalarni bevosita iste'mol qilishdan vositalik iste'mol qilish orqali ehtiyojli yemekliklarni ilmiy usul bilan tanqib tayyorlagan. 3 numaralık Mahir bu xil taomdagi yemekliklarni ilmiy usulda birlashtirilgan ekan, ammo börekning g'ayr-purug'i yo'qotilmagan. Ben bir zamanlar hesap koyduğum börekten koruma tam tayarlığında börekten otursun yarga vaktimizde içinde bir ak şilimlik perde çıktı. Biz acı şilimlik perdeni suyduklık da batayımız, ne olsa güver de batayımız. Ne olsa birini elip etkende hiç kanlı hayırdan kalmaydı. Mocaya gidip kat kalsanlar buldu. Her birimizning tam tuyg'usida bir yangilik bor. Yuqorida 3 mayirimizning hunurini bir ko'zdan kechirib o'tdik. Endi bularga bizning bağlıqçı ustozlarimiz qandaroq numar qo'ydi ekan, birlik ko'rib baqaylik. Oldi bilan bizning bugungi 1-numurlik mayirimiz Mehmetcan Abduqodir ustamninki numari. Mehmetcan Abduqodirning erishgan numari bo'lsa 9 numar, 10 numar, 9 numar, 9 numar, 9 numar, 8 numar. Muborak olsun. Muborak olsun Mehmetcan ustam. Endi bizning Mehmet Tursun Niyaz ustamning erishgan numariga qarab baqaylik. 9 numar, 7 numar, 8 numar, 8 numar, 8 numar, 9 numar. Muborak olsun. Muborak olsun Mehmetcan ustam. Endi biz bugungi 3-numurlik mayirimiz Mehmet Hamza ustamning numariga qarab baqaylik. 10 numar, 9 numar, 8 numar, 8 numar, 8 numar, 10 numar. Muborak olsun. Muborak olsun mayirlar. Unda xo'sa bizning sevimli mayirlar bugungi programma qatnashib Paqjan sizlarmi jiq bilimlarga, jiq savodlarga ega bo'lib oldinglar deb qarayman. Hozir hamda programmamizning eng halqiliq bosqichiga yetib keldi. Ya'ni mushu sizlarning eng oxirgi nomeringlarni e'lon qilgan bosqichga yetib keldik. Bugungi natijaning texmi adil bo'lishi uchun Şinjan Fatihan advokatlik o'rindan advokat Eminjon apandim natijani e'lon qildi. Tövəndə bu ustozlarınki mayırlar bəgən numaralarını yığındısını qoşub çıxdıq. Muş əsasda ularınki dərəcəsini e'lon qilib ötsəm. Birincisi Mehmet Tursun Niyaz 64 yığındı numara bilan 3-cü dərəcəyə erişdi. Mübarək olsun. Muborak olsun. Mahir Mehmet Hamza 68 umum numara bilan 2-ci dərəcəyə erişdi. Mübarək olsun. Muborak olsun. Mehmetcan Abduqodir 71 umum nəticə bilan 1-ci dərəcəyə erişdi. Mübarək olsun. Muborak olsun. Muborak olsun. Mayırlarımız ha. Bulda biz bununla Şinjan Aşpaz Ustam Yemek-içmek Başquruş Çekiliş Şirketining şirket vakili Erşat efendimni mukofot buyum tarqitib berishga taklif qilamiz. Qani, marhamat. Marhamat Erşat efendim. Bulda bizning 3 nafar talant egalariga yana bir qatim muborak bo'lsin. Sizlarni tabriklaymiz. Sizlarni tabriklaymiz. Mayırlarınki qandaq yurak so'zlari bor ekan, bir anglab o'tgan bo'lsak. Yurtimdagi butkul meni qo'llab kelayotgan cho'ramdagi Do'stlaringizga rahmat. Do'stlarimga rahmat. Rahmat, sizga rahmat. Tomog'ingiz o'xshabdi. Mehmetcan Abduqodir. Shu har qaysi mush sahnaga bizni yetaklab chiqib, ham jafo tortgan mush korxonchi ustamlarniki bizni shunchalik bir so'rin arzlab bergandan ko'pdan ko'p minnatdorligimni bildiraman, qaysilarga rahmatimni bildiraman.
har birimizning tam tuyg'usida bir yangilik bor. Biz Ürümçi Hayat Sol Çekiş Şirketi'nin şirket vekili Torguncan Efendimni özünün yürek sözünü qilib berishga taklif qilamiz. Merhamet. Merhamet. Salam mayırlar, hoş geldinler. Sizlerning ep chiqqan tamoqlaringiz haqiqatan birisi esil. Men o'ylab qoldim. Mushu xonim qizlarga ayollar qaraganda erlar tamoqqa bekarak usti kelamdi qanda. Shunday bo'ldi ekan-a. Sizlarning tamoqlaringizdan shunday xush bo'ldim. Yaxshi bo'lgan esil tamoqlarni ichibsizlar. Sizlarga bo'lgan bizning shirkatdan azar ko'nglimiz va qabul qilinglar. Yangidan baza salgan huzur seriqmaylik etgancha ye, huzur to'g'isi etgancha ye, shundaqla huzur o'chisi etgancha yerlardan bir yurishsa o'qilay. Rahmat. Rahmat. Şinjan Qo'shnilar Yemaklik taraqqiyot şirketining lideri Yasinjon apandimniki so'zni anglag'imiz. Mayırlar, hoş geldinler. Sizlerning bugungi bu programmamizga qilib chiqqan tamoqlaringlardan ayt suyundim. Meli bu tamoqlarning sifati bo'lsin, ta'm bo'lsin, biringlarning nayti o'zgacha yaxshi chiqibdi. Hamda buningga nisbatan ustozlarning nayti yaxshi taklif fikrlarni berdi. Sizlarningki şu ustozlarning bergan taklif fikrlarini qabul qilib turib, buningdan keyin texnik tirishib, kasbinglarda yuqori pallaga chiqishinglarga tilakdoshman. Men Shinjon Qo'shnilar Yemaklik taraqqiyot shirkati Qarqashda ishlab chiqargan lag'man, so'man, qo'rdoq, suyg'osh qatorliq tamoqlarni voyaga yetkazib etishda sizlarga har vaqt hamroh bo'ladigan Qo'shgul markasidagi yurishlik cho'plardan har biringlarga bir yurishdan hadiya qilay. Uningdan boshqa to'qimachilik zavodimizda ishlab chiqargan arancha, ayolcha, bolalarga balacha paypoqlardan her bir turdan her biringlarga bir ko'ribdan hadiya qilay. Rahmat sizlarga. Rahmat. Buldu. Biz hem de Şinjan Bodun Sol Çekiş Şirketi'nin kanuni vekili Recep İmin Akın'ı söz qilib berish taklif qilamiz. Merhamet. Şah taam, aşpaz ustam, talant sahnesiga qatnaşkan mahirlarning aşpazlik jihatidagi talantni ko'rgandan keyin men nayt o'zimni xo'shallik, hayajani ilki to'lganligimni his qilyapman. Chunki bularning aytgan tamoqlari birinchidan davr sharoitiga mos, iste'mol saviyasiga uyg'un. Kishilarning hozir iste'mol saviyasi usti halliq jamiyatga yetdik. Sayat orqali jamiyat taraqqiy qildirish o'tirib qo'yilyapti. Mushu ustamlarning aytgan tamoqlari sayatchilarni jalb qiladigan ruhga, san'atga ega. Shunga men bulardan minnatdor. Hamda atrofimdagi yo'ldoshlar moddiy, ma'naviy jihatdan bularni oziqlantirish, moddiy mukofotlarni e'lon qilyapti. Mamma bir korxonchi amma Şinjan'da güzellik jihatda eng oldi sayat nuqtasi bo'lalaydigan bir oshxonani iç oldi turyapman. Mush oshxonamda ishlashni xohlasanglar, birinchidan qo'ynimizlarga kam yo'q. Ikkinchidan qandoq vaqtda oshxonamga kelib qolsanglar, sizlarni qadrlab, hurmatlab dostxon salaman. Bo'ldi, rahmat. Eminjon advokat efendimni ishqiga so'z qilib berishga taklif qilgan bo'lsak. Qani marhamat. Ko'pchilikka rahmat. Bugungi mo'sh faoliyatga birlashtirib bir necha qonuniy nuqtalarni deb o'tib ketsam, birinchidan shu mayirlarningki mush sahnaga chiqishi, mush sahnaga o'ziniki yuqori mahoratini, talantini joriy qildirib, bizningki an'anaviy taomlarimizni o'tirg'i chiqarishda qanday bir qonuniy arx ko'rinish, qonuniy munosabat bor degan chog'da bu mayirlar hamda ma'lum bir yemak ichmak shirkatida yoki oshxonada ishlash mumkin. Bu yerda emgak munosabati bor deb oldin faraz qilib olsak, davlatimiz emgak to'xtam qonunida shu emgakchilarningki tarbiyalanish huquqi bor deb belgilangan. Bayonmi deb o'tdim, shu yetakchi ustozlar deb. Shu odam ishlatgich o'rinlar yoki bo'lmasa korxonalar shu emgakchilarning jumladan shu mayirlarningki o'sib yetilishi, shu oshpazlik texnikasiningki yuqori ko'tarilishi uchun tarbiyalashga ivatish, sharoit yaratib berish bu odam ishlatgich o'rinlarningki qonuniy majburiyati. Endi shu moddaningki ikkinchi tarmoqida yana qanday belgilanib bor degan chog'da shu emgakchilarning yana shundoq o'ziningki tarbiyalanish, iqtidorini o'stirishga qarata shuni talab qilish, odam ishlatuvchi o'rindan shuni talab qilish
huquqi bor. Bu nima demoqchi degan chog'da odam ishlatuvchi o'rinninki bu bir majburiyati, emgakchining bo'lsa bu bir huquqi. Ikkinchi birisi mushu bayan bu bizning ustozimiz Yunus ustoz mushu oziqshunos bir gap deb o'tib ketdi, ko'pchilik diqqat qildingizmi? Shu yemaklikdan zaharlanish kelib chiqishi mumkin. Pishq yemaklik bilan xom yemaklikni bir yer qo'yganda dedi. Buningda qanday qonun munosabat saqlangan desa, mushu davlatimiz emgak qonunida odam ishlatuvchi o'rinlar mushu emgakchilarningki emgak yaxshi bo'lgan emgak sharoiti bilan ta'minlash majburiyati bor deb belgilangan. Albatta bu yerda emgak sharoiti ikki tarafni o'z ichiga oldi. Birisi mush emgakchilar emgak bilan ta'minlash. Bizning bugungi faoliyatimizni elib olsak, mushu yemek içmek, mushu xil emgakni ta'minlash jarayonida agarda mushu yemek içmeklarniki materiallariga qarta mushu odam ishlash o'rinlarga diqqat qilmasak, nazorat qilmasak, ashning qarta atrofliq tuzumlarni o'rnatmagan chog'da bu emgakchilarniki shu moddiy sharoiti bu yerda yaxshilanmagan bo'ladi. Shuning bilan bu yerda shu materiallar sababidan etilgan tomoqlarda iste'molchilar zaharlanish kelib chiqib qolsa, bu mas'uliyat albatta odam ishlatuvchi o'rinlardanmi saqit bo'lmoqi tez. Albatta emgakchilarniki bevosita bu yerda mas'uliyati bo'ldi. Diqqat qilish majburiyati bor. Endi yana bir jihatdan bu yerda emgakchilarniki mush emgak sharoitini yaxshilash nimani ko'rsatadi degan chog'da bexatarlik. Masalan, bir oshxona yoki shirkatni ilib olsak, bu yerda tok bo'ladi, suv bo'ladi, undan boshqa moddiy narsalardan, masalan, pichoq ham shunday zaxmlangan avvallar kelib chiqishi mumkin. Bu yerda ish ustida yorlanish, shunday bir qonun munosabat mavjud. Shunga o'sha odam ishlatuvchi o'rinlardan, besh qadam korxonachilardan shu bir tarafdan shu material yemaklikdan zaharlanish kelib chiqish ehtimolligi bo'lgan shu halqalarni chang tutishni, ikkinchidan shu emgakchilarniki jismoniy bexatarlikka qarata har qaysi halqalarga diqqat qilishini tavsiya qilaman. Chunki bundaq bo'lgan chog'da shu ish ustida yorlanish shu oqibat kelib chiqishining oldini olg'ili, biyoda iqtisodiy ziyondan saqlanғылы bo'ladi. Rahmat. Bo'ldi, rahmat. Emgak qonun jihatdan aytimo yaxshi bo'lgan bilim savatlarga ega bo'ldik. Rahmat advokat efendim. Ekran oldidagi qadrli ko'rman do'stim, sizmi tamoq etishni yaxshi ko'ramsiz? Sizmi taom madaniyatiga qiziqamsiz? Va shundaqla mushu jihatdagi talantingizni joriy qildirgan va namoyon qildirgan sahna zavotamsiz. Undaq bo'lsa bizning sahnamizga keling. Biz bu yerda Shinjongning har qaysi joylaridagi eng esil bo'lgan talant egalarini kutyapmiz. Sevimli ko'rman do'stlar, bizning bugungi programmamiz mushu yerda oxirlashdi. Kelaksan ko'rishaylik. Xayr xo'sh.